Assalomu alaykum aziz do'stlar. Nima gap TV kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Muhammad Ali. Aziz do'stlar, YouTube'ga qiziqadiganlar uchun yana bir video. O'zbek YouTube'da o'zining o'rniga ega YouTube o'z kanali Islom aka Jo'rayev bilan intervyu qildik. Aynan YouTube haqida, YouTube blogerlik haqida intervyu qildik. Blogerlikka qiziqadigan odamlar uchun qiziqarli bo'ladi bu albatta va nimadir o'zingizga olishingiz mumkin, bilib olishingiz mumkin. YouTube'da pul topmoqchi bo'lsangiz, agar YouTube o'rgatadigan, YouTube'dan sirlarini o'rgatadigan kurs ochganman, Telegram'da o'rgataman, Imo'da aloqaga chiqib o'rgataman va ko'rishib, siz bilan lichni ko'rishib o'rgatishim mumkin. Hozir Sankt-Peterburg shahridaman. Bemalol menga aloqaga chiqib, ofisimga kelib o'rganib ketishingiz ham mumkin. Yaqinda Moskva shahriga boraman, u yerda ham ofis qilamanda va u yerga kelib, oldimga kelib ofisimda o'rganib ketishingiz ham mumkin. Undan keyin O'zbekistonga boraman, Toshkent shahrida yoki boshqa shaharda ko'rishib har bitta viloyatga baribir boraman. Shunaqa reja qilganman, Xudo xohlasa hamma viloyatga boraman va ko'rishganda o'rgatib qo'yishim mumkin. Lekin ungacha oldindan to'lovini qilib, birinchi darsni IMO orqali o'rganib, ishlashga tayyor bo'lasiz. Telegramda grupp ochganman. Telegramdagi gruppada video ko'rinishda, ovozli ko'rinishda to'liq o'rgatib ketyapman YouTube'ni. O'sha gruppaga qo'shilib, ishni boshlaysiz. Undan keyin men o'zi qayga borishimga qarab O'zbekistonga borsam, O'zbekistonda siz qayerda bo'lsangiz, o'sha aloqaga chiqasiz-da, doim aloqada bo'lib turamiz. Qayerga borganda, sizni shahringizga borganda ko'rishib, nimadir savollaringiz bo'lsa, bemalol javob berib, YouTube'ni yana bir qadam o'sha pul topishingizga yaqinlashtirib qo'yishim mumkin. YouTube'da noldan boshlab, umuman hech narsani bilmaydigan odamni pul topadigan darajaga olib chiqishgacha yordam beraman. Bu degani libo odam qo'shilishi mumkin. Ishni boshlash uchun oddiy bitta telefonning o'zi yetarli. Xo'p, men bilan aloqaga chiqish uchun Telegramda mana shu ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqing, telefon qilsangiz ham bo'ladi. Hozir esa Islom aka Jo'rayev bilan YouTube haqidagi suhbatimizni tomosha qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, like bosing bu videoga, obuna bo'ling. Assalomu alaykum. Sizlar Nima gap TV kanalini tomosha qilyapsiz. Sizlar bilan akamiz Islom Jo'rayev. YouTube kanalingiz Islom aka Jo'rayev. Firmani hisoblashingizni kanalingizda ko'rishadi. Ko'pchilik taniydi sizni. Ko'pchilik to'g'ri ovozdan taniydi, chunki kadr ortida ham ko'p ishlab turamiz. Gapirib, nima desak bo'ladi, saqlab beramiz ko'p videolarni. Endi qo'ldan kelgancha muxlislarga qaysi biri yo'qsa, o'rtalarda mana talablariga binoan chiqarib beryapmiz. Endi bugun hozir dam olish kuni. Andijonda blogerlar dam olyapmiz. Hozir bitta ishlayapman, suhbat olyapman mana. Islom aka o'zingiz. Hozir meni ham navbatim kelib qoldi aka. Nimani gapiramiz? Ha, gapirib berasiz dedi. YouTube haqida-da aka? Ha, yo'q-ku, YouTube nimasini? YouTube endi YouTube yaxshi joy. YouTube zo'r joy. Yaxshimi? Oldin ishlagansiz masalan, Rossiyada ishlagansiz vaqtida. Ha, ishlaganmiz. U ishingiz yaxshi. Ha, u ishingiz yaxshi. YouTube zo'r desa bo'ladimi? Endi hamma joyda ham to'g'risi gap harakatga qarab beradi. Ko'pchilik o'ylaydi, bunday qilib qo'ysan bo'ldi. Yo'q, odam astoydil ichidan harakat qilib, chindildan shu vaqtini sarflab bitta ishga bag'ishlasa, albatta rezultat natija bo'ladi. Ko'pchilik aytadi, qancha topasiz degan aslida savollar ko'p berishadi. Bu sizni ishlashingizga bog'liqda asli birinchi o'rinda. Qancha ko'p ishlasangiz shuncha yaxshi. Mana aytaylik, zavodda ham qancha ko'p ishlasangiz shuncha ko'p tovar chiqarasiz. Xuddi shunday. Qancha ko'p ishlasangiz, qancha nima deydi, sifatli yaxshi videolar chiqarishga harakat qilsangiz, shunda albatta siz ko'proq daromad topasiz. Daromad masalasida to'g'risi bir narsa deyish qiyin. Bu stabilni narsa emas. To'g'ri. Stabilni emas deganingiz ham masalan 1 oy buncha, 2 oy buncha bo'lishi mumkin. Yani doimo ishda masalan Rossiyada $500 oylikmi? $500 siz olasiz. Oylik olasiz. Lekin ishlaysiz shunga yarasha. Bu yoqda ham ishlaysiz, bir xilda ishlayverasiz-da, bir xil ishlasangiz deyarli bir xil oylik chiqadi YouTube'da. Endi YouTube nimasiga ham bog'liq, ko'p narsaga bog'liq bu narsa, lekin hali bir xil har kuni harakat qilib, har kuni ishlasangiz bir xilda normalniy oylik chiqadi. Lekin ba'zi oyda ko'p ishlaysiz, ba'zi oyda kam ishlaysiz. Vaqtga YouTube'da svobodni grafikni xohlagan paytingiz ishlab, xohlamasangiz dam olib 7-ga chiqasiz ishga-da, bemalol. Eng ko'p aka, primerni ayta olasizmi? Mayli, eng ko'p desa odamlar o'o deydi. Yo'q, endi eng ko'p. Har xil, endi nima desak bo'ladi. Daromad masalasiga keladigan bo'lsak, YouTube'dan qancha topasiz? Buni $200 oshiq, $300 oshiq, qaytib kelganda $400-$500 oshiq ham bo'lishi mumkin.
U har mesela endi 500 dollar deganimizda ham 500 dollarimizdan mesela so'mga o'g'irganda 4 million ochiq. Ha, lekin shunga yarasha xarajatingizdan bo'ladi, boshqangizdan bo'ladi. Har qalay endi vaqt sarflaysiz, undan tashqari boshqa ishlar ham qilinadi. Yomas. İşlasa bo'ladi. Masalan oila tebratish uchun, ro'zg'or yurish uchun ha. Odam o'zini vaqtini YouTube'ga kirib kelib, faqat o'zini o'ylamasdan tomoshabinlarni o'ylab, masalan, foydali videolar chiqarib, dalchi ishlasa, keyin kelajagini qanaqa ko'rasiz mashina? Yo, bu YouTube to'g'risi gap kelajagi bor ishdi. Hozir chunki rivojlanish kirib kelyapti, bizda ham yaqinda internetlarimiz, masalan, arzonlasa, O'zbekistonni ham uzun ham ko'p ko'radi. Lekin yana ham ko'payadi. Bizda auditoriya bor, chunki 30 milliondan oshiq aholi bor. Endi u degani undan qanchadir masalan YouTube ko'radi, boshqa qiladi. Ko'pchilik bo'ladi. Ha, kelajagi bor, harakat qilsa bo'laveradi. Lekin ko'pchiliklarimiz masalan murojaat qiladi, aka men ham kanal ochuvdim, mashina ko'tarib bering, yo bo'lmasa podpiski qilib bering, qanday qilib yig'sam, qanday qilib masalan videolarimni promotini oshirsam bo'ladi. Bu narsani to'g'risi gap, bitta gap aytaman. O'zimiz agar shu narsani bir sir sanoati bo'lganda bilganimizda 10 talab, 100 talab kanal ochib o'shalarni masalan odamni ko'paytirib yormaymizmi? Yo, aka, buni masalan YouTube ham qonun qoidalari bor o'ziga yarasha. Haliga qanoq qilib to'g'ri harakat qilishni biz bilamizda masalan kanalda qanoq to'g'ri harakat qilishni siz bilasiz, men buni blogerlar bilamiz. Endi kuyib qolgan joyimiz bo'lgan bizni ham aka. Kanal o'chib ketgan payt zo'r pul keltiryapti. Normalni reklama ham olib turibmiz, YouTube'dan ham pul kelib turibdi, zo'r ishlab turibdi, lekin arzimagan xatoni deb kanal yopilib ketishi ham mumkin. Shuncha mehnatingiz 50 ming manda bo'lgan. Ha, tanishib bilish boshqa demaydi. Amerikani kompaniyasi, Amerika tanimaydi. Arzimagan xato bo'lsa bo'ldi, u yog'iga to'g'risiga tiklab bo'lmaydigan darajada ketadi. Shularni ham bor. Shu etaplardan biz o'tdik-da masalan, blogerlar anchalamiz 3 yil bo'ldi, sizga 3 yildan oshdi. Ha, bilmadim, YouTube'ga aniq narsa deyishni aytganingizda 3 yilga bordi. Men umuman olganda ishlar bu darajaga mana siz agar ochig'ini aytsak, 1 yilga yaqin masalan hech qanday masalan daromadsiz yo boshqasiz ishlaganmiz. Endi u paytda hali u paytlar boshqacharoq edi. Blogerlar ham kam edi, bir-biri bilan blogerlar muomala qilishi ham sal kamroq edi-da. Hozir muomalamiz bor, bir-birimizga o'rgatib, sekin-sekin kuchayib kelyapti. Hammamiz ham kuchayamiz blogerlar. Ikkigan men yangi narsa boshlayapman. Endi yangi emas, qiziqqanlar Telegramda ko'pchilik yozadi. Siz aytganingizda kanalim podpischigini ko'paytirib bering, kanal pul ishlasam bo'ladi, ko'pchilik yozadi-da. Bilasan, sekin-sekin boshlayapman xudo xolisa, odamlarga o'rgatishni. Oldindan ham o'zi o'rgatganmiz. Hozir blogerlar orasida 5-6 shogirdlarimiz ham bor. O'rgangan, ishlayapti, bizdan ham ko'p pul topyapti. To'g'risida biz bo'lamiz. Ustozingdan o'tmasang. Shunaqa, bizdan ham ko'p pul topyapti YouTube orqasidan. Asosiy ishini, asosiy e'tiborini YouTube'ga qaratib, ertalabdan kechgacha harakat qilib, ishlasa bo'ladi-da, normalni pul topsa bo'ladi YouTube'da. Ha, endi shuni hamman ham o'zini harakatiga olib. Kimdirlar, masalan, har kim o'zining ishini tugani ham aql. Chunki aytaylik, kimdirlar, ha, mana aytaylik, vrach, vrach stomatolog yaxshi topyapti deydi-da, hamma stomatolog bo'ladi. O'zini to'g'ri. Lekin men mana stomatolog qila olmayman. Ha, stomatolog blogerlik qila olmaydi. Har kimda har xil bor ekan. Mana masalan men biznesni tushunsam, savdo-sotiq tushunsam, savdo-sotiq qila olsam, kimdirlar o'sha savdo-sotiq qila olmaydi. O'zlaringdan qiyosda bozordagilar yaxshi topyapti deb hamma bozorga chiqadi, lekin masalan bo'lgandir oralaringda ham kimdirlar bozorga chiqib, lekin yo'q, savdo men uchun emas ekan deb qaytadi. Odam kelajakda o'zi masalan tarlab-tarlab qaysidir ish aynan men uchun ekan deb, mana shu ish menga ekan deb olib ketadi-da. Chunki ko'radi o'zini, masalan shu ishda natijasini ko'radi. Natija bo'lgandan keyin, ha, demak men bu narsa meni qo'limdan kelar ekan. Kimdirlar bor, bu meni qo'limdan kelmasa, yo'q, men mana shuni qilaman deb harakat qiladi. Ularda ham natija bo'ladi. Lekin baribir odam o'z yoqtirgan ishini kimdirlar harakat qilib yurgizsa, unda 100% natija bo'ladi. Lekin yo'q, men mana shuni qilaman deb harakat qilsa, yo'q deganda unda ham yarmiga 50% natijasini oladi. Har doim har qanday mehnatingiz samarasiz qolmaydi. Haligi mehnatning orqasida qilgan harakatingizda natijasi izi chiqadi.
maksatı 10 baravar balant koyuş gerek deydi. Oşanda oşa maksatki polibom yerçasın. Ha endi 10 baravar balant sorasan botaloq beradi deydimi? Shunaqa gaplar bor. Shunaqa gapda sal balantroqni mo'ljallaysiz hech bo'lmasa, pastroqga bo'lsa ham yetib chiqasiz. Shunaqa qiziqadiganlarga, YouTube ga qiziqadiganlarga kurs boshlaymiz xudo xolsa o'rgatadigan. Mana yaqinda Moskvaga boraman, Piterga boraman, keyin O'zbekistonga qaytaman. Lishni ko'rishib ham siz bilan men gaplashib turganimizda lishni ko'rishib ham o'rgataveramiz. Keyin onlayn Telegram orqali, Imo orqali ham o'rgatish xizmatini boshlayman xudo xolsa. Islom akani, Islom akaga ham, Islom akaga ham aka desam yo'q demaydi. Haliga qiziqadiganlar bo'lsa sekin o'rgatamiz mana shu narsani. O'zimiz qo'limizdan kelib qoldi. Odamlar ko'payish kerak. Nimaga ko'payish kerak blogerlar? 2 yil oldin 4 dona kanal bor edi aka. Normalni kanal. Ha, men 2016 yil men sentyabr boshlaganimda 4 dona yaxshi kanallar bor edi. Hali doimiy ishlaydigan, sifatli ishlaydigan 4 dona edi. Undan keyin hozir 100 tadan ko'payib ketdi. 2 yildan ko'proq vaqt ichida 100 tadan ko'payib ketdi. Lekin buning orasida yaxshisi ham bor, yomoni ham har xil kanallar. Rus YouTube'ga qarasangiz, ingliz YouTube'ga qarasangiz, daje mana qozoq YouTube'ga qarasangiz ham ancha farqimiz bordi. Ular ancha rivojlanib ketgan. Haligi blogerlar, Instagramdagi haligi blogerlar, ular million podpisiga bor. Ular deydi. O'zbekistonda shuncha aholisi bo'lib turib, 33 million aholisi bo'lib turib, orqada qolib ketganmiz. Yo, orqada qolganmiz, deyishga ham qiyin. Endi bu narsa bizga yangi kirib keldi. Aytaylik, hozir internetimiz ozgina qimmatli qiladi. YouTube kirsangiz, trafik ko'p edi, megabayt. Masalan, hozir yaxshi qoldi. Wi-Fi o'rnatsangiz, 88 ming. Ha, Wi-Fi o'rnatib, hozir odamlar sekin-sekin u narsani qilyapti. To'g'ri, 88 mingga mana arzonlashdi. Deganim shunga qarab auditoriya kengaysadi, ya'ni talab qiluvchi iste'molchi ko'paygandan keyin albatta unga tovarni, mahsulotni yetkazib berishga harakat qiladi. Shu bo'yicha mana endi tomoshabin ko'payapti, demak blogerlar ham ko'payadi. Bu albatta endi bu yo'lga o'sha yangichilik kelyapganlar xato qilmasligi, to'g'ri yo'ldan ketib, tezroq maqsadiga erishish uchun baribir nastavnik deydida, o'sha dalga ustoz shogird, mandaqa narsa bo'lsa, tez bizni paytimizda, masalan, siz boshlagan paytingizda balki 1 yil emas, 2 oyda yo bir oyda hali pul topishni boshlardingiz. Mumkin, balki biz masalan, to'g'ri hamma narsasini tushunganmiz, qilganmiz, o'zimiz samouchka deydi, o'zimiz o'qib ko'proq yubmasam, meni yaqin oshnam bor, asli u aytgan birinchi bu naqani ideyani berdi, mashaqqa bo'ladi, bu birinchi ish boshlagan edi. Unga qarab natija bo'lar ekan deb ishonib harakat qilingan. Ha, yaxshi, xudoga shukr, hozir yomon emas, harakat qilsa bo'ladigan narsa. Qilsa bo'ladi. Ha, kamiga mana ko'pchilikka iloji bo'lsa foydasi tegadigan video chiqarishda maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Shu to'g'ri, lekin kelajagini o'ylabdi. Masalan, foydali video chiqarsangiz, 10 yildan keyin odam ko'rib turib, ha, yaxshi kanal ekan deydi-da, sizni qidiradi. Masalan, foydali o'sha reklama bo'yicha qidirishi mumkin, maslahat bo'yicha qidirishi mumkin. Ikkovi suhbatingiz ko'chada ko'rib qolsa, "Ey, aka" deb salom berib, xursand bo'lib gapirsa, sizga ham odamga ham shukr, ha, hammasini ham aytamanki, doim xursand bo'laman ko'chada ko'rgan muxlislarimiz. "Aka, ey, sizni ko'rgandim" deydi. Aha, yaxshimi? Qalay? Masalan, xizmatlar bo'lsa, kafik bo'lsa, "Yo'q, aka, zo'r" deydi masalan-da. Men shundan xursand bo'laman. Iloji bo'lsa endi biz to'g'risiga rayonni bolalarimiz oddiyroq, jaydarroq videolar chiqarsak, masalan, bizga menga o'sha narsa tabiatimga xush kelgan uchun, yoqqan uchun o'zimga yoqqanroq narsani chiqaraman-da. Odam o'z yo'nalishi nima bo'ladi? O'ziga yoqqan narsani chiqaradi-da. Umuman olganda mana odamlarga o'z qiziqishidan kelib chiqadi. O'zi masalan, parandachilik, chorvachilik, masalan, biznes sohasidagi odamsiz aslida. Aslida to'g'ri. Makasa yig'izgansiz. Ha, bizda masalan, biznesni qayerdan tushunasiz deganda, masalan, biznesda agalarim ish yuritadi. Bizda masalan, do'konlar bor. Oziq-ovqat do'kondan boshlaganmiz. Paynetchilik, boshqa xullas, pul-pulga urushtirib. Paynetda vaqtida zo'r yurgan. Ha, paynetni ham to'g'risiga rosa gullatganmiz. Paynet qilganmiz, boshqa qilganmiz. Oxiri mana kiyim-kechak do'kon, boshqa do'kon savdo sotibda ham hozir ham yuramiz. Tomoshabinlar e'tibor bering-a, shuncha shunaqa ishlarni tashab qo'yib YouTube o'tib keldimi bu akamiz, demak bir gap bor. Yo'q, tashab qo'yganimiz yo'q. Yo'q, yurib turibdimi? Ha, do'konlarimiz hozir yuradi, biznes ham yuradi. Bu ham endi vaqt ajratib, vaqtimiz bo'lganda, masalan, bunga ham vaqt ajratib ishlaymiz. Lekin narg'i ishlarni tashab qo'ygan maqsadimiz. Gap yo'q. Aka,
yosh blogerlarga endi o'rganib keladigan yo'llarga bitta o'zingizni gaplaringizni nima e'tibor berish kerak? Yosh blogerlarga endi yangi o'rganuvchilarga men oldindan aytaman. Avvalambor samimiy video chiqading. Birovnikini o'g'irlab qo'yganmiz. Biz ham boshda qilganmiz. Shu narsalarda qilganmiz. To'g'risiga endi boshda bir haligi ko'rmaguncha uni masalan farqli yo'liga qilib ko'rganmiz. Birinchi video chiqarganlarimiz masalan ko'pchilik uyaladi. Yo'q, biz masalan qo'yganmiz, kulganlar bo'lgan, boshqa qilgan haqiqatdan hamda ancha kishi internetda yuribsan ekan, boshqa qilyapsan ekan, nima qilib yuribsan ekan, bu narsa nima deb kulganlar masalan bo'lgan, bo'lmagan emas. Endi unga e'tibor qaratmaganmiz. Bu yangilik, yangilik bu hali keladi, vaqti keladi, davri keladi. Hozir ham masalan endi o'sishda-da bu. Hali payt keladi, yana ham bu gullab yashnaydi. Harakatda hali o'sishdan chiqadigan traktorchilar kimi bo'ladi. Traktorchilar, blogerlar kelibdi deydigan xudo xolda o'sha paytlarga ham boramiz. Endi zamonning talabida bu narsa. Bu Amerikada, Rossiyada hamma joyda o'zi pikiga chiqib, undan ham oshadi yaqinda-da, baribir o'z televideniyadan ko'ra oddiy blogerlarga odamlar ko'proq ishonadi, chunki aniq ma'lumot odamlar hali xalq orasidan chiqarib beradi. Shunaqa xalq ichidan chiqqan ma'lumot beradi, masalan siz bozorda yurib ma'lumot o'sha aniq realni vaqtda o'zingiz ko'rib turib videoga olasiz. Televideniyadagi odam bir oy oldinga chiqarishi mumkin. Yo bo'lmasa qanaqadir mana gapni gapirsangiz, yaxshi buni gapirsangiz, yaxshi emas deb hali redaktorlar gapirib turishi mumkin. Siz svobodniy odamsiz. Blogerlar xuddi shunaqa, buni kelajagi yaxshi bo'ladi. Erkin mavzuda o'zingiz chiqarsangiz, samimiy video qilsangiz bo'ladi. Demak, Islom aka, rahmat siz suhbatingiz uchun. 15 minut mana odamlarga foydali bo'ldi, shuncha suhbat. Endi qanchadir foydasi tekkan bo'lsa, albatta xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mayli, xayr do'stlar.